Diqqat, shoshilinch xabar. O'zgidromet yangi hafta boshidan boshlab -8 darajagacha sovuq bo'lishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. O'zgidromet 6 fevral uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Hafta boshida joylarda biroz sovuq harorat kutiladi. Shimolda harorat minimumlari -8 darajagacha pasayadi. Boshqa joylarda harorat -3 daraja sovuqgacha pasayishi mumkin. Haftaning seshanba kunidan boshlab juma kuniga qadar joylarda havo harorati ko'tarilib boradi. Hatto shimolda ham tunlari havo harorati 0 darajadan yuqori iliq bo'lishi prognozlari yangramoqda. Xususan respublika bo'ylab 8-9 fevral kunlari yog'ingarchilik, asosan yomg'ir yog'ishi ma'lum qilingan.